Şunu hammasını inobatga olib, Qashqadaryo viloyati hokimining birinchi o'rinbosari Butayev, soliq boshqarmasi boshlig'i Bozorov, Markaziy bank rahbari Rajabov, Navoiy viloyati hokimining birinchi o'rinbosari Hasanov, Markaziy bank rahbari Saidov va soliq boshqarma boshlig'ining birinchi o'rinbosari Muhammadiyev lavozimdan ozod etilsin. Qashqadaryo viloyati hokimi Mirzayev, viloyat prokurori Tojiyev, ichki ishlar boshqarmasi Sotivaldiyevga, Tursunov, Navoiy viloyati va viloyat prokurori Ahmedovga hayfsan beriladi. Agar 3 oyda mana shu rahbarlar vaziyatni keskin o'rganmasa, hammasini ishdan olaman. Navoiy viloyati ichki ishlar boshlig'i Tasbayev va soliq rahbari Botiraliyevlar lavozimiga joriy yil mart oyida tayinlangani inobatga olib, ularga 3 oy sinov muddati. Ushbu yangi rahbarlar ham natija ko'rsatmasa, ishdan ketadi. 1 oy muddatda olis va chekka hududlarda joylashgan yer uchastkalarini boshlang'ich narxini 50% ga chegirma bilan sotuvga qo'yish vakolatini mahalliy kengashlarga berish tartibini hukumatga kirgizinglar. Qudbiyev bilan Qosimov, tajribang bor, 50% ga. Misol uchun Forish bilan Jizzax farqi bor-ku. Bizda Jizzaxda ham bir xil, Forishda ham bir xil. Bu adolatsizlik-ku bu. Shuning uchun kiritish kerak. Tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlashning qo'shimcha mexanizmlarini ham kengaytirishimiz zarur. Bir oy muddatda 3 yil davomida soliqlarni o'z vaqtida to'lagan intizomli tadbirkorlarga soliqlarning 50% ni bo'lib-bo'lib to'lash huquqini berish tartibini ishlab chiqish kerak. 20-chi yilda o'zida 120 trillion so'm kredit va moliyaviy yordam ajratildi. Shundan 86 trillion so'mlik kredit ajratildi. 21 trillion so'mlik kredit to'lovi kechiktirildi. 12 trillion so'mlik subsidiya va soliq imtiyozlari berildi. Natijada pandemiyadan zarar ko'rgan 104 mingdan ortiq korxona faoliyati tiklanib, xususiy korxonalar pul aylanmasi o'tgan yilga nisbatan 33% ga o'sdi. Joriy yil birinchi chorakda 27 mingta yangi tadbirkorlik subyektlari tashkil etdi. Lekin bu 27 ming agar Qosimov bilan Ikramov qattiqroq ishlaganda 50 ming bo'lsa bo'lardi, Atxamil Xamish. Men sizlardan juda ko'p narsa kutyapman. Nima kerak bo'lsa, nima qaror, nima farmon qabul qilish kerakki, bu birinchi chorakda 27 ming emas, 50 ming bo'lishi kerak. Nimaga? Odamlar qiynalib chiqdi o'tgan yildan. Shuni inobatga olib biz o'zimizning sharoitimizdan kelib imkonni bor yordamni ko'rsatdik. Sizlar hokimga xushomad qilayotgan tashkilot emassizlar. Hokimga har kuni ko'zga balada ko'rinayotgan tashkilot bo'lishlari kerak. Bo'lmayapti. May berda elektr yo'q, may berda kredit yo'q, may berda soliqchi qiynavordi. May berda gaz yo'q, yo'l yo'q, infrastruktura yo'q. Mana bo'sh yer turibdi. Shuni ber hokim deb yozsin sizlarga. Sizlar menga yozinglar. Sizlarda shunaqa vakolat bor-ku. Qani u vakolat? Men innamasam mana shu qop ketadi 27 ming kelgusi chorakda 15 ga tushadi. 3-chi chorakda 10 ga tushadi. Yana eski tos, eski hammom bo'lamiz. Salohiyati yuqori bo'lgan Qashqadaryo viloyatida kichik biznes ishlab chiqargan sanoat mahsulotlari hajmi aholi jon boshiga atiga 1.9 million so'mga to'g'ri kelib, bu respublikadan 2 barobar past. Qashqadaryo aholi soni boshiga yillik xizmat ko'rsatish hajmi 2 million so'mdan oshmagan yoki boshqalardan 2 barobar kam. Ushbu viloyatda har 1000 nafar aholiga to'g'ri keladigan kichik biznes subyektlari soni atiga bor yo'g'i 4 ta. Ularda ishlovchilar soni 16 tadan iborat. Respublikada har 1000 aholiga 6 ta tadbirkor subyekti va ularda soni 30 kishini tashkil qiladi. Yoki Navoiy viloyatidagi 7 mingdan ortiq tadbirkorlar muammolar yechilmayotganini, ular faoliyatiga to'sqinlik bo'layotgan haqida murojaat qilgan. Bu hududlar ichida eng salbiy ko'rsatkich.